Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Demak, biz Samarqand shahridamiz. Bizda o'rgangan bir narsa borki, Samarqand odatda islom tarixi bilan bog'liq bo'lgan ziyoratgohlar va obidalarni ko'p o'rganamiz, ko'p qiziqish turistlarimizda ham ko'p. Lekin islomgacha bo'lgan Samarqand tarixi odatda kam o'rganiladi. Shu nuqtai nazardan kelib chiqib, bugun Afrosiyob muzeyi nomi bilan mashhur bo'lgan Samarqandning qadimiy, eski, ko'hna Samarqand obidalar bilan bog'liq bo'lgan muzeyga keldik. Bu yerda muzeyning alohida ichkarida eksponatlar bilan boy bo'lgan qismi ham bor va alohida Afrosiyob tepaligi, ochiq osmon ostidagi muzeyning ochiq tepaligi bor. Samandar aka, mana Samariddin aka muzeyning rahbari sifatida bizga hamroh bo'ladilar. Shohbek aka, Samarqandlik mana akamiz hamroh bo'ladilar. Birgalashib shu jarayonni ochib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Bu hozir o'sha Afrosiyob tepaligi mana shu joy. Mana hozir biz turgan joyimiz bevosita 219 gektarlı şu eski Samarqand şehrinin o'rni. Eski shahar. Albatta xaroba bo'lib qolgan bu narsa. Buning xarobaga aylanishiga bevosita o'sha Chingizxon bosqini 13-chi asrda katta ta'sir qilgan. Chunki Chingizxon uzoq vaqt qamal bo'lgan Samarqandni egallay olmay, keyinchalik o'sha suv yo'llarini bekitib, suvsiz qolgan shaharni egallab olgan. Egallagandan keyin ham shunchalik olib qo'ymay, butun shaharni yer bilan yakson qilib taylab ketgan. Aynan xuddi shu hududda. Aynan shu hududda. Bu hudud keyinchalik shu xaroba holda saqlanib qolgan. Amir Temur bobomiz kelgandan keyin u kishi bu yerda o'sha xalqni dardi, xalqni kurashi degan maqsadda bu joyni qayta tiklamadilar. Shahar hozirgi Ko'k saroy, hozirgi hokimiyat atrofida bo'lgan joylarga keyin ko'chiriladi. Yangitdan shahar barpo. Yangitdan barpo qilinadi shahar. Samarqandning qadimiy yoshi haqida gap ketadigan bo'lsa, mana bu yerda 2750 raqam yozilgan, demak, Samarqand taxminan o'sha 2700-2800 yoshda ekanligini bilamiz va mana shu qadimiy Samarqandga oid bo'lgan ma'lumotlarni olish uchun tarix muzeyini ishkarsak. Arxeologik yodgorlikdan topilgan devor suratlar maxsus o'sha biriga bir hajmdagi o'sha maketda qilinib mana shu yerga olib kelib montaj qilingan. Ya'ni Xitoy hukumatlari O'rta Osiyo, ya'ni Farg'ona davlatiga elchi jo'natib, bu yerdan ularning uchqur otlarini o'zlashtirishga harakat qilishgan. Armiyani asosiy kuchini ot bergan ekan-ku. Tomoshabinlarga ham aytib ketishimiz kerak, o'sha buyuk Aleksandr Makedonskiy deyiladi dunyo tarixida. Aleksandr Makedonskiy O'rta Osiyoga, ya'ni bizga kuyov bo'lgan. Shunday. Milotdan avvalgi davrda 1000 gradusdagi harorat hosil qilish o'zi bo'lmagan. Ya'ni ularda to'rt burchak shaklda bo'lgan, bizda uzunroq bo'lgan. Eron ahmollar kelgan paytda bizda to'g'ri to'rt burchakli ishlar bo'lgan. Aleksandr Makedonskiy kelgandan keyin bizga bevosita kvadrat shaklidagi, ya'ni to'rt burchak shaklidagi ishlar paydo bo'ladi va mudofaa devorlarida keng qo'llaniladi deyiladi. Bizda Makedonskiy kelgan paytda otashparastlik bor edi. Ularning ta'sirida o'zgarish ham bo'ldi. Ancha o'zgarish ham bo'ladi. Ya'ni bizda ustunli binolar bo'lmagan. Binolar bo'lmagan. Bular qandaydir o'sha haligi cho'pdan yotgan ustunlik kichik binolar bo'lgan bo'lsa, keyinchalik mana shu kolonnaga o'xshagan ustunlar paydo bo'ladi. Islomiy obidalarda arka shaklidan foydalanish keng yo'lga qo'yilgan. Lekin bu hozir otashparastlik davri. Lekin arka bor. Demak, islom kelgungacha ham mana shunaqa arka shakli mavjud bo'lganmi? Xuddi qiziq savol, bu savol ham bir ikki marta menga berilgan. Ishlab yurish jarayonida Termizda Qora Tepa buddaviylik bitta ham bor. Xirami bor, ha. Borganmi? Bor. Boramiz hali ishatga. Ibodatxonasi bor, o'sha ibodatxonani u bilasizmi, gdeta 4-6 asrlarda hali islom tarqalmagan shu paytda. O'sha paytda arxitektura to'liq mana shu arkasimon yopilgan va xonalarning ustlari gumbazsimon yopilgan. Qubbaligida. Qubbalik. Xuddi shunaqa. Qubbalik yopilganda. Hozir ham bor u yerda. Ha, lekin ko'pchilik bizga aytishadiki, shu qubbaning paydo bo'lishi bu islomning tarqalishi bilan. Yo'q, ungacha o'zimizda qubbali yopilishlar, arxitekturalar keng ishlatilgan. Bizga ham nardini aytadi, Kavkazdan kirib. Yo'q, u o'zimizda ota-bobomizdan 15 asrdan beri narda o'ynayapmiz. Narda o'ynayapmiz.